Do'konimizda 99 milya qatorlar shunaqangi darajada ko'p, qizlar, shunaqangi darajada ko'p. Qanaqa sizlarga oyoq kiyim kerak bo'lsa, xohlaganinglarni topasizlar. Boshidan boshlaymiz: bitta qator, ikkita qator, uchta qator, to'rtta qator, beshta qator, oltita, yettita, bir 10tacha qatorimizda 99 mingda, qizlar. Mana ham aylanib o'rgilib, hozir sizlar bilan 99 milli qatorni обзор qilyapman. Тапочка lar kerak deysizlar, mana bular chiroyligini qaranglar, скромный ligini. Подошва si baland kerakmi, past kerakmi, toshlisi kerakmi, toshsizi kerakmi, loferlarmi, mokasinalarmi, krossovkalarmi, xullas kalom, xilma xil turdagi oyoq kiyimlardan topsanglar bo'ladi 99 milli qatorimizdan. Ko'rasizlarmi? Xohlasanglar, каблук chali modellarimiz ham bor. Chiroyli, qizlar, qanaqadir богатый. Oyoqda ham zo'r turadi. Размер lar ham bor. Iloji boricha qarab berishga harakat.